Tushda qoplon ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirinning ta'kidlashicha, tushdagi qoplon dushmandir. Tushida qoplon bilan jang qilganini va uni yengganini ko'rsa, dushman ustidan g'alaba qilishga dalildir. Kirmoniy aytadiki, tushida qoplonni tutib olganini ko'rsa, dushman bilan suhbat qurishga dalildir. Agar qoplon uning qo'ldan qochganini ko'rsa, dushman undan qochishiga dalildir. Tushida ko'pgina qoplonlar unga itoatkor ekanini ko'rsa, dushmanlari zo'bin bo'lishini bildiradi. Jobir Mag'ribiy aytadiki, tushida qoplon go'shtidan yeganini ko'rsa, uning miqdoricha dushman moliga ega bo'lishini bildiradi. Ba'zi ta'birchilarning aytishlaricha, tushida qoplonni o'ldirganini ko'rsa, bundan hech qanday manfaat yo'q. Tushida qoplonni yelkasiga olganini ko'rsa, dushman yukini ko'tarishga dalildir. Tushida qoplonlar uning uyida yoki birorta joyda qichqirayotganini, na'ra tortayotganini ko'rsa, dushmanlar sababli ranj va ziyon yetishini bildiradi. Tush ta'biri bashorat emas, barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling.